Diqqat! Ushbu videomaterial faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Do'stlarimni toshlik qamoqxonada qamab qo'ydim. Lekin bu hammasi emas. Bularning ichida 100 ta obunachim ham bor. Bu qamoqxona 100 ta o'yinchilar uchun. Tashqari tomondan qaraganda qochib ketish juda ham oson ko'rinadi. Lekin ichkari tomondan barchasi toshdan yasalgan. Ko'rib turganingizdek, meni tomoshabinlarim anchagina aqlli. Jin ursin, men hali boshlamagan edim. Mayli, qamoqxonamizda o'yinchilardan 99 ta qoldi. Qani bo'lmasam boshlaymiz. Grox havoda turgan verstakning ustida muallaq turibdi. Lekin to'rt tomoni vulqon bilan qoplangan. Uning ortida esa toshlik devor bor. Boshqalar devorga qarab turgan bir paytda Grox tepada turgan apparatlarga ko'zi tushdi. Lekin ular koridorning narigi tomonida edi. Koridor tomonga qarab turganda eshikka ko'zi tushdi. Lekin u eshik juda ham uzoqda edi. Qamoqxonadagi boshqa o'yinchilar ham xuddi shu vaziyatga tushishgan. Xullas, ular nima qilish kerakligini o'ylay boshladi. Grox F5 ni ishga soldi. Verstakning tagida biron buyum yo'qmikin deb. Lekin verstakning ichida hech qanday buyum yo'q edi. Xullas, u atrofga nazar soldi, nimaning ustiga sakrasam bo'larkan deb. Lekin atrofi vulqon bilan o'ralgan edi. Grox mening videolarimni diqqat bilan ko'rib chiqqan. Demak, vulqonning ichida nimadir bor. Keyin aql bovar qilmas hodisa ro'y berdi. La'nati. Grox sandiqning ichidan 24 ta temir bloklarni qo'lga kiritdi. O, qoyil. Ha, qoyil, topdim. Ular faqatgina temir topishmadi. U yerda yozuv ham bor edi. Tezlashing, ustingizga vulqon yopiriladi. Grox temirlarni qo'lga kiritdi va nima bo'layotganini tushundi. Agar koridor orqali yo'lni topmasangiz, apparatlar ustingizga vulqon to'kadi. Lekin ularda faqatgina 24 ta temir bor edi xolos. Xullas, ular boshqa buyumlarni ham qidira boshladi. Lekin hech narsa topilmadi. Xullas, Grox mana shu temirlar orqali chiqib ketishni tushundi. To'g'ri, buning imkoniyati yo'q, lekin chiqish yo'li bor. U temirlarni olib, ulardan panjara yasashni boshladi. Ko'ryapsizlarmi? 6 ta temir bilan 16 ta blok yasasa bo'ladi. Aynan bu yerdan chiqish uchun yetadi. Bu yagona yo'l edi. Bilaman, meni obunachilarim meni tushunadi, chunki u juda ham aqlli. Obbo, u temir bloklar yasaganmi? O, mana bu boshqa gap. U 6 ta blok yasabdi. Xo'sh, menda 24 ta temir bor. Buncha temir zirhli kiyim yasashga yetadi-ku. Xo'sh, endi nima qilamiz? Wow, menimcha senda bloklar qolmadi, to'g'rimi? Nima uchun sen temirlardan foydalanmading? Qaysi temirdan? Yaxshiyamki, qolgan o'yinchilar nima qilish kerakligini tushirib olishdi. Ular panjaralar yasab harakat qilishyapti. U yarim yo'lga yetganda bir narsaga ko'zi tushdi. Tepadan vulqon tushayotgan edi. Ular tezlasha boshladi, lekin ba'zi o'yinchilar buni ko'tara bilmadi. Iya, bu yana nima balo? Yangi ursin. Bo'ldi, nima bo'lsa bo'lsin. Jin ursin, ulgurmasam kerak. La'nati, men buni uddaladim. Grox birinchi xonaga yetib keldi, lekin u birinchi o'yinchi emas edi. O'yinchilarning ko'pi birinchi xonaga kirib olishdi. Hozircha 99 ta o'yinchidan 82 ta qoldi. Hozircha o'yinchilar xavfsiz joyda, lekin Grox xonani o'rgana boshladi. Bu koridor juda ham tor, lekin uning ichida hech nima yo'q edi. Xullas, u atrofga nazar soldi, lekin koridorda hech nima ko'rinmadi. Xullas, bir necha soniyalardan so'ng u sakrashga qaror qildi. Lekin Grox tushgan xonada ham hech nima yo'q edi. Faqatgina poldagi ikkita teshikdan boshqa. Birinchisining ichida vulqon bor, uning ichiga tusha olmaydi. So'ngra ikkinchisining oldiga bordi. Uning ham ichida vulqon bor edi. Demak, bu xonada qiladigan boshqa ish yo'q. Lekin bu xona siz o'ylaganchalik oddiy xona emas. Bunday vaziyatga tushgan faqatgina Grox emas. Boshqa o'yinchilar ham shunday vaziyatga tushib qolishgan. Lekin barcha o'yinchilarning miyasi chalkashib ketdi. Chunki qanday holatda bo'lmagin, nima ish qilmagin, baribir o'lasan. Lekin bu yerdagi bitta o'yinchidan boshqa, kelinglar, men sizlarga uni tanishtiraman. Uning nomi Qurbon. U xonaga kirganiga 5 soniya bo'ldi. Lekin ikkita teshikdan biriga sakrashga qaror qildi. Men haligacha tushunmayapman, uni sakrashi uchun nima motivatsiya bergan ekan. Ammo u to'g'ri yo'lni tanlab tirik qoldi. Lekin hamma ham jonini xatarga qo'yishni istamas edi. Qolgan o'yinchilar ham bir qarorga kelib olishi kerak. Lekin vaziyat juda ham chigil edi. Eslatib o'taman, bu xonada teshikdan boshqa hech nima yo'q. Bu yerdagi teshiklar esa bir-biriga o'xshash. Lekin ular xonani yaxshilab sinchiklab tekshira boshladi. Grox esa xonani tekshirib chiqa boshladi. Bu yerda yashirin sandiqlar yoki qandaydir buyumlar bormikin deb tekshirib chiqa boshladi. Ba'zi bir o'yinchilar esa Qurbonga o'xshab sakrab tirik qolaman deb o'ylashdi. Lekin omadlari kelmadi. Kimda kim urinib ko'rmasa, demak bu yerda umrbod qolib ketadi. Mayli, men ularga maslahat beraman. Men barcha o'yinchilarga F5 dan foydalanishlarini so'radim. Balki bu ba'zilarga kulgili tuyular, lekin bu eng yaxshi maslahat. Grox men nima haqida gapirayotganimni tushundi. Yo'q xudoyim, men bilaman buni nimaligini. Minecraftda shunday qonun-qoida bor. Agar ko'rish qobiliyatini yetarli darajaga ko'tarsangiz, F5 orqali devordan o'tishingiz mumkin. Men buni Anilan dublyaj uzidan o'rgandim. Boshida Groxga hech narsa ko'rinmadi. Keyin esa belgilardan biriga xavfsiz deb yozilgan ekan. Agar Groxning o'zi qidirganda u narsalarni hayotga topolmas edi. Lekin xonaning o'ng tomonida xavfsiz degan yozuv bor edi. Keyin unga bir g'oya keldi. So'ngra u xonaning narigi burchagiga borib qarasa, u yerda ham belgi bor ekan. U belgida xavfli deb yozilgan ekan. Grox nima qilishni tushundi. O'ng tomondagi teshik xavfli, chap tomondagi teshik esa xavfsiz. So'ngra u chap tomondagi teshikka sakradi. Ha, u to'g'ri tanlov qilgan edi. Lekin har bir xonalar har xil edi. Qolganlar qanday yo'l tutishar ekan? Ha, qolganlar ham tushuna boshlabdi. Demak, ikkinchi o'yinning oxiriga kelib, 82 ta o'yinchilardan 67 ta o'yinchi qoldi. Pastga birinchi o'yinchilardan bo'lib Qurbon tushgan edi. Belgini birinchilardan bo'lib u ko'rdi. Kichkina sonli har bir eshiklarning afzalligi shundaki, ular sizning ortingizdan yopiladi. So'ngra u xonalarning biriga duch keldi. Xonaning raqami esa 22 ekan. So'ngra u chap tomondagi xonaga duch keldi. Uning raqami 21 edi. So'ngra u juda ham tezlik bilan kichik sonlarni tanlay boshladi. U birinchilardan bo'lib tanlov qildi. U xonaga kirishi bilan ortidan eshik yopildi. Axir belgida shunday yozilgan edi. Polda yana bir teshik bor edi. Uning boshqa iloji yo'q, xullas u suvga sakradi. Boshqa o'yinchilar ham kichik sonli eshiklarni tanlashdi. Barcha o'yinchilar o'z xonalarida, faqatgina Evbodan tashqari. Chunki u oxirgi keldi. Mana endi uzoq yo'l yurish kerak. Unga 67-xona nasib qildi. Xo'sh, demak barcha o'yinchilar o'z xonalarida ekan, birma-bir keyingi xonaga tusha boshlashdi. Grox birinchi xonani tekshirib chiqa boshladi. Qarasa, xonaning o'rtasi ikkiga bo'lingan ekan. O'rtada esa vulqon bor. Lekin eng qizig'i shundaki, xonaning bu tomonidan u tomoniga o'tish uchun 5 ta blok uzoqlikka sakrash kerak edi. Lekin xonaning narigi burchagida qandaydir xona bor edi. Hozircha u xonaga o'tishning iloji yo'q. Keyin u yana bir narsaga ko'zi tushdi. Yuqorida 3 ta bir xil teshik joylashgan edi. Keyin esa u o'ylay boshladi, narigi tomonga qanday qilib o'tib olsam ekan deb. Lekin bir soniya uning xonasiga o'yinchi kelib tushdi. So'ngra esa yana bir o'yinchi kelib tushdi. Har bir xonalarda o'yinchilar birlasha boshlashdi. Bu degani har bir xonada 3 tadan o'yinchi bor. Demak, ular birlashishi kerak. Groxning xonasida esa hali tayinli reja yo'q edi. Kelinglar, sizlarga birinchi xonani ko'rsataman. Ularda reja bor edi. Ular o'z guruhlarini Banan G'aybullo deb nomlashgan edi. Ular ham o'ylashdi 5 ta blok uzoqlikka qanday qilib sakrashni. Lekin Banan G'aybullo guruhida reja bor edi. G'aybullo Jonibek do'stining ortida turdi. G'aybullo sakrashi bilan Jonibek uni itarishi kerak. Jonibek G'aybulloni itardi va ularda o'xshadi. Qoyil. Mana endi G'aybullo bemalol xonani ko'zdan kechirib chiqishi mumkin. Lekin bir yozuvga ko'zi tushdi. Sizlardan faqat 2 kishigina o'ta oladi. So'ngra u yozilgan yozuvni tushuna boshladi. Qolgan guruhlarda esa ikkita yo'l bor edi. Demak, ulardan bir kishi narigi tomonga o'tisha olmaydi. Bitta muammo bor. Jonibek bilan G'aybullo juda ham qalin do'st. Jonibek bilan G'aybullo reja tuza boshlashdi. Ular guruhlaridagi 3-o'yinchi, ya'ni Bananni aldashdi. Jonibek G'aybullo tomonga o'tib olsa, Bananni qutqaramiz deb aldashdi. Banan rozi bo'ldi. Jonibek juda ham tezlik bilan narigi tomonga sakradi va Banan bunga yordam berdi. Va ularning rasvo rejasi ish berdi. Jonibek va G'aybullo bu sinovdan o'tib olishdi. Bechora Banan esa narigi tomonda qoldi, chunki unga yordam beradigan guruhdoshi yo'q edi. Keyin esa Banan ularning niyatini tushunib yetdi. U ham narigi tomonga sakramoqchi edi, lekin buni uddala bilmadi. Xo'sh, demak boshqa guruhdagi o'yinchilardan biri Cho'chqa va uning do'sti tayyorgarlik ko'ra boshlashdi. 3, 2, 1. Qara bo'la qol. Shoshma, menda mo'ylov o'sib chiqdi. Yer ursa, biz o'tololmasak kerak. Karim degan o'yinchi tanga tashlaymiz dedi. Ulardan qay biri mag'lub bo'lsa, o'sha o'yinchi bu xonada qoladi. Opa, Keyingi guruh esa, ya'ni Groxning guruhi, birinchi Grox narigi tomonga o'tib olishga kelishdi. Grok, seni o'lgan buvingning arvohi qo'llasin. Yaxshi. 1, 2, yo jin ursin. Uzr, men seni ko'rmabman. O, bu la'nati, bu qaysi biri edi bu? Nima balo bo'ldi hozir? Yo xudoyim, bu yoq qanchadan tushdi? Grok, biz bunaqada kelishmagan edik. Lekin meni bir narsa hayron qoldirdi. Bu yerdagi o'yinchilar bir-biri bilan do'st bo'lishdi. Axir ulardan biri narigi tomonga o'tib olishi kerak edi. Qara, 1, 2, 3 bo'la qol. Yaxshi. Hovliqma. O, sizlar uddaladingiz. Rahmat do'stim, bu qilgan yaxshiligingni unutmaymiz. Qani bo'la qol. Belgidagi yozuv esingizdami? Qancha sonlar kam bo'lsa, shuncha o'zingizga yaxshi. Birinchidan, yaxshi o'yinchilarning sonlari kam edi. Shuning uchun guruhlaringizdagi o'yinchilar yaxshi. Lekin Evboga bir nazar soling. Uning sherigi ham, do'sti ham yo'q. U oxirgi kelgani uchun uni o'yindan chiqarib yuborishdi. Mana endi o'yinchilarning soni 41 ta qoldi. Lekin qizig'i shundaki, Grox hali ham o'yinda edi. U pastga tushgandan so'ng yana bir xonaga ko'zi tushdi. U yerda yana bir teshik bor edi. Bu teshik 5-sinovga tushadigan yo'l edi. Lekin xonaning ichida xona bor edi. Uning ichida esa bir bola bor edi. Uning ismi Cho'lpi edi. Yana to'g'rida esa koridor ham bor. Grox koridor orqali Cho'lpi yotgan xonaga bordi. Lekin xonaning o'rtasi oyna bilan to'silgan edi. Yana u yerda yog'ochlik moslamani ko'rdi. U qizil toshga ulangan edi, lekin tushunmadi nima ekanligini. Grox o'yladiki, Cho'lpining yordami tegadi deb. Lekin Cho'lpi ham qafasda edi. Cho'lpi tomonga boradigan yo'l bloklar bilan to'silgan edi. Grox yana boshqa yo'llarni qidira boshladi va qidira-qidira tomdagi dozatorga ko'zi tushdi. tushdi. U sakrab uni olmoqchi edi, lekin qo'li yetmadi, chunki juda ham baland edi. Grox qanday qilib bo'lmasin yog'ochlik qurilmani bosishi kerak edi, lekin unda g'oya yo'q edi. Grox tushundi, demak qo'lidan hech nima kelmasligini. Shuning uchun uning kallasiga bir ajoyib g'oya keldi. U cho'lpini o'ldirishga tushdi. U o'yladiki, cho'lpini o'ldirsa nimadir sodir bo'ladi deb. Lekin ming afsuski hech narsa bo'lmadi. Xullas, u orqaga qaytdi va o'zining buyumlariga ko'zi tushdi. Lekin uni ham ololmas edi, chunki uzoqda edi. Keyin u o'ylab qoldi, devorning ichidan o'tsa bo'larmikin deb. U yaqinroqdan qaray boshladi, unga kerakli bo'ladigan buyum bormikin deb. U cho'lpi nomli qo'yni o'ldirdi va undan hech nima tushmadi, chunki cho'lpi oddiy qo'y edi. Grox yana orqasiga qaytib buyumlariga nazar soldi. Keyin esa unda ajoyib g'oya uyg'ondi. Keyin u tushundi, uning tajribasi uning ortidan kelayotganini. Agar chap tomonga ketsa, shar chap tomonga ketadi, o'ng tomonga ketsa, shar o'ng tomonga ketadi. To'g'ri, bu unchalik ham muhim emas. Lekin shar siz qay tomonga harakat qilsangiz, o'sha tomonga harakatlanadi. Lekin bu hali hammasi emas. U yog'ochlik qurilmani ishga solib biladi. Mana bosh qotirmaning yechimi. U xonaning old tomoniga bordi va yog'ochlik qurilmaning to'g'risiga turib oldi. U boshida bu ish bermaydi deb o'ylagan edi. Keyin esa dozator ishga tushganini tushundi. Keyin u sekinlashtiradigan damlamani ishlatdi. Mana endi Grox damlamani ichib, pastda joylashgan keyingi xonaga tushaversa ham bo'ladi. U va nihoyat pastga tushgandan so'ng u yopiq eshikni ko'rdi. U yerda boshqa hech nima yo'q edi. Mana endi u shunchaki kutishi kerak. Grox o'tgan xona qamoqxonadagi eng qiyin xonalardan biri edi. O'yinchilar birin-ketin mag'lub bo'lishdi. Chunki xonadagi cho'lpi nomli qo'yni o'ldirgandan so'ng ularning tajribalari g'oyib bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana shunday bo'lishi ham mumkin. Bizga tajriba kerak emas. Tushunmadim, sizlar hozir tajribani olyapsizlarmi? Unda cho'lpini nega o'ldiryapsizlar? Menimcha tajriba mana shu yerga tushishi kerak edi. Xullas, sizlarga aytganimdek, bu bosh qotirma juda ham qiyin edi. 45 ta o'yinchidan 20 ta o'yinchi qoldi. Xullas, biz boshqa xonaga o'tishdan oldin men sizlarga bir qiziq voqeani aytib bermoqchiman. Ba'zi birlaringiz bu bellashuvni tomosha qilib, ozgina xafa bo'lishingiz mumkin. Xullas, men yana bir bellashuv o'tkazaman. Uning sovrini 1000 dollar beradi. Demak, qoidalarni tushuntiraman. Xullas, Metal kompaniyasi bilan shartnomam bor. Ko'pchiligingiz bilasiz, Metal bu bepul запись qiladigan programma. Agar запись qilayotgan o'yiningiz o'rtadan kesiladigan bo'lsa, uni bitta knopka orqali сохранить qilishingiz mumkin. Sizlardan bitta iltimos, ko'proq videolar va editlar tayyorlang. Yoki bo'lmasam, mana shu videoning kommentariyasida Civit Game va Anilan Dublyaj uz deb yozishingiz mumkin. Sizlar 4 ta finalist o'yinchilarni tanlashingiz mumkin. Ularning barchasi 200 dollardan qo'lga kiritishadi. Bu o'yinda qatnashishingiz mutlaqo bepul, lekin raqiblaringiz ko'p bo'ladi. Oy, Saytnazar, qani eshikni och. Sen menga yordam berishing kerak. Grox, bu yerda nima qilyapsan? Men tovuqni seni boshingga urib o'ldiraman, lekin sen zarar ko'rmasliging kerak. Bu tryuk yanada qiziqarli chiqishi uchun men o'z ko'zlarimni bo'ylab olaman. Yo'q, ko'zlaringni bo'yashing shart emas. Nima bo'ldi? Men xo'rozni o'ldirdimmi? O, qoyil, nishonga uribman-ku. Do'stlar, sizlar bu video ostida kommentariy yozishingiz mumkin va noyabr oxirida yana yangi video chiqadi. Xo'sh, mana endi qamoqdan qochish rejasiga o'tamiz. Xo'sh, demak bizda 45 ta o'yinchidan 20 ta qoldi. Mana endi o'yin qizg'in pallaga keldi. 20 ta qolib ketgan o'yinchilar barchalari pistirmaga tushishdi. Ularni незеритовый bloklar o'rab olgan edi. Lekin bir voqea sodir bo'ldi. Birdaniga eshik ochildi. O'yinchilardan biri bemalol o'z xonasidan chiqib oldi. U ne ko'z bilan ko'rsinki, bu yerda fitfilionta xona bor ekan. U koridor oralab yurib, ikkita yo'lga ko'zi tushdi. Yo'lakning biri незеритовый blok bilan to'sib qo'yilgan edi. Boshqasida esa to'siq yo'q edi. Shuning uchun to'siq yo'q yo'lakni tekshirishga kirishdi. U qandaydir xonaga tushish yo'lagini topdi. U o'ylab o'tirmasdan pastga sakradi. Qandaydir g'alati xonaga tushib qoldi. Chap tomonida yozuv yozilgan belgi bor edi. Qizil knopkani ol degan. O'ng tomonida esa ko'k knopkani ol degan yozuv bor edi. Qolaversa, to'g'ridagi belgilarda ham shunday yozuv bor edi. Orqasida esa yozuvlik dozator bor edi. Unda shunday yozilgan: olmos xavfsiz, yerda esa o'lasan. Mana endi ozgina qo'rqinchli, chunki uning qo'lida yer bor edi. Eng qizig'i shundaki, u незеритовый blokning ustida turgan edi. Xullas, unga nima kerak bo'lishini o'ylab o'tirgan bir paytda bir hodisa ro'y berdi. Uning to'g'risida bir o'yinchi paydo bo'ldi. Bu o'yinchida ham xuddi shunday eshiklar ochildi. Xullas, u koridorning oxiriga borganda, unda o'ng tomon yopiq, lekin chap tomoni ochiq edi. Ular hali hech nimani tushunmaydi, lekin ular bir-biriga qarshi o'yin o'ynashlari kerak. Lekin ulardan bittasigina g'olib bo'ladi. Xullas, o'yinchilardan biriga buyum beriladi va u sherigiga qarata savol beradi. Uni nimaligini bilishi kerak va raqibi undan foydalansa bo'ladimi yoki yo'qmi? Agar sizning qo'lingizda olmos bo'lsa, keyingi xonaga o'tishingiz mumkin. Agar qo'lingizda yer bo'lsa, siz qamoqxonada o'lasiz. Xo'sh, sandiqda nima bor? Iye, nega senga buni aytishim kerak? Ay, ahmoqlik qilma. Men ahmoqlik qilmayapman, shunchaki senga aytmayman. Demak, To'lqin o'ylayaptiki, u zavqidan shubhalanyapti. Shuning uchun u buyumni o'ziga qoldirishga qaror qildi. Chunki uning qo'lida yer bor edi va u halok bo'ldi. U hattoki o'ylashga ham ulgurmadi va ikkinchi raund boshlandi. Ikkinchi marotaba ham uning qo'lida yer bor edi. Mana endi u sherigini ko'ndirish kerak, bo'lmasam u o'ladi. Xo'sh, u yerda nima bor? Yer bor. Yo'q, e? Ha, bu yer. Bo'lmasa men uni o'g'irlayman. Qani uni menga ber. Naddining noto'g'ri tanlovi u uning o'limiga olib keldi. Mana endi 3-raund boshlandi. Mana endi to'lqinda ikkita ochko bor, lekin bu safar uning buyumi yer emas edi. Uning buyumi olmos edi. Mana endi u raqibini ko'ndirish kerak, u olmosni olmasligi uchun. Agar sherigi olmosni olmasa, keyingi darajaga o'tishi mumkin. Xo'sh, bu yermi? Ha, shunday. Mayli, men senga ishonaman, shuning uchun u menga kerak emas. O, to'lqinning omadi keldi shekilli. Uning raqibi buyumni olmadi. U jarlikka quladi va suvning ustiga tushdi. Mana endi unda olmos bor. Mana endi boshqa xonalarni ko'zdan kechirsa ham bo'ladi. U birinchilardan bo'lib bu darajadan o'tdi. U zinadan yuqoriga ko'tarilib, yana shunday xonalarga ko'zi tushdi. U tezda yugurib birinchi xonani tanladi. Faqatgina 10 ta ishtirokchi bu boshqotirmadan o'tishi mumkin va u birinchilardan bo'lib o'ziga joy tanladi. Mana bir necha soatlardan so'ng Grox ham yetib keldi. Groxning dispenseri orasida hech qanday buyumlar yo'q edi. Xullas, u raqibining buyumini olib biladimi yoki yo'qmi? U bir g'oya o'ylab qo'ydi. Shuning uchun Grox xavotir olmayotgan edi. Qani ko'raylikchi nima bilarkin. Sandiqning ichida yer bor. Yer bor? Bo'lmasam uni onangga ko'rsat. Men uni onamga ko'rsatdim. Shoshma, men bir narsaga tushunmayapman. Sen hozir onangdan sandiqda yer borligini so'radingmi? Ha, mayli. Tushunarli. Mayli, uni o'zimga qoldiraman. Groxning rejasi yaxshi edi. Uning raqibi unga bilmagan holda yordam berdi. Shuning uchun Grox tirik qoldi. Yana bir qiziq voqea, uning dushmani o'lmagan ekan. Keyin Grox tushunib yetdi, uni aldashgan ekan. Chunki uning raqibida olmos bo'lgan ekan. La'nat yey. Yo'q! Nima, u seni onangni qo'lida edimi? Tushunmadim. Keyingi safar men uni olaman, tushunyapsanmi? Men uni olaman. Borib xonaga meni kutib o'tirgan la'nati tasqara. Quloq sol, quloq sol. Bugun men seni onangni duo qilib o'tiraman. Mana endi Grox o'yinda yana bir raund o'ynash kerak. Menimcha bunisi boshqacha bo'ladi shekilli. Chunki uning dispanserida yer bor edi. U o'zining raqibini aldash kerak. Agar uning raqibi yerni olmasa, Grox o'yindan chiqib ketadi. Sandiqning ichida nima bor? Sandiqning ichida olmos yo'q. Bo'lmasam onangdan so'ra, sandiqning ichida olmos bormi yoki yo'qmi? Ha, jin ursin, men shunday bo'lishini bilgan edim. Men buni hech qachon onamdan so'ramayman, chunki men senga o'xshagan emasman. Ming afsuski, Groxni tanlashdi. Raundlar qanchalik ko'p bo'lmasin, lekin o'yinchilar birin-ketin g'olib bo'la boshlashdi. Chunki ular oxirgi bo'lishni xohlashmas edi. O'yinchilar soni esa 10 ta qoldi. Ular birin-ketin keyingi boshqotirmaga yura boshlashdi. Ularning birinchi ko'ziga tashlangan narsa narigi tomondagi nishon. Ularning o'ng tomonida esa suv oqayotgan edi, lekin ular toshning orasida. U yerda verstak bor edi, lekin verstak orqali yaratuvchi buyumlar yo'q edi. Xullas, ular yozuv yozilgan nishonni ko'rishdi. Barcha o'yinchilar tayyor bo'lsa, buyumlar paydo bo'ladi. Uning oldida esa nazaretiviy blok bor edi. Xullas, xonada shulardan boshqa narsa yo'q edi. Pirmat F5 ni bosmaguncha bu yozuvni ko'rmadi. Agar birinchi to'rtlik nishonga urishsa, ular finalga yo'l olishadi. Faqatgina 4-o'yinchi oldinga bora oladi. Ular rejani o'ylab o'tirgan bir paytda xonaga oxirgi o'yinchi kelib tushdi. Mana shundan so'ng yana bir voqea boshlandi. Nazaretiviy blok porshin orqali qimirladi. Uning ichida esa buyumlar bor edi. Tosh, 3 ta o'rgimchak ini, 8 ta bambuk va pat. Agar ular to'rtlikka tushib qolmoqchi bo'lishsa, ular tezlashishi kerak. Mana bu moslamalarni ishga tushirish uchun o'z inventardagi buyumlarni ishlatish kerak. Yaxshiyam Pirmat juda ham tez rejani o'ylab qo'ydi. U toshni suvga qo'yib, uni sindira boshladi. Mana shunday qilib suv bloklarni qaytarib beradi. Xullas, u shunday qilib toshlarni yig'ib oldi. So'ngra unga tayoqlar kerak bo'ldi. Pirmat 4 ta tayoq yasash uchun bambuklardan foydalandi. Mana endi unga arqon kerak. Lekin qanday qilib o'rgimchak inidan arqon yasaydi? Unda qilich yo'q-ku. Keyin u oqar suvga qarata ularni uloqtirdi. Mana arqon ham tayyor. Mana endi u nima qilishni biladi. Mana u kamon yasadi. Qolgan buyumlardan esa 4 ta kamon o'qi yasaydi. Mana endi u ikkita nishonga aniq urish kerak. U eng yaqinda turgan nishonni tanladi va birinchi nishonga tekkizdi. So'ngra u ozgina kutib, ikkinchi nishonni nishonga olib, unga ham o'q uzdi. O'q borib nishonga tegdi. Mana endi u finalga yo'l oldi. Biz bu qamoqxona o'yinini 99 ta o'yinchi bilan boshlagan edik. Mana endi ularning soni 4 ta qoldi. Pirmat, G'aybulla, Jo'rabek va O'tkirboy. O'tkirboy bu mening ismim. Bu O'tkirboy o'yinning boshida hech narsaga qaramasdan chuqurlikka sakragan edi. Mana endi u eng yaxshi to'rtlik o'yinchilardan biri. To'g'risini aytsam, men ham unga jon kuydirgan edim. Ular keyingi o'yinni boshlashdan oldin men ularga bir gap aytdim. Bu poyga. Birinchilardan bo'lib marraga yetib kelgan afzalliklarga ega bo'ladilar. Mana shundan so'ng men ularga ruxsat berdim. O'tkirboyni qandaydir bochkaga ko'zi tushdi. Uning ichida qum va 8 ta gazlik o'lchovlar bor edi. Keyin u havoda muallaq turgan muzlik blokka ko'zi tushdi. Devorning ichida esa verstak bor edi. U boshqa xonalarni ham ko'zdan kechira boshladi va mana bu belgida qamoqxonadan chiqish yo'li deb yozilgan ekan. Lekin chiqish yo'li juda ham balandda edi. Unda bir g'oya bor edi. Mana endi har bir soniya g'animat. U verstakning oldiga kelib o'zining buyumlarini ishga soldi. Quruq gaz ishlab chiqarish uchun. U gazni ishga solmoqchi edi, lekin unga suv kerak bo'ldi. Mana bu muzlik blokni suvga aylantirish uchun uning tagida narsa bo'lishi kerak. U muzning tagida gaz qo'yib uni sindira boshladi. Keyin u gazni qaytarib olib blokning ichiga qo'ydi. Buning ma'nosi tanangni nam saqla degani. Mana shunda quruq gaz yoqimli gazga aylanadi. Mana shuning uchun u o'yinni juda ham tez boshlamoqchi bo'lgan. Keyin u bu yerga qor bo'lagini olishga keldi. Ko'ryapsizmi? Qor bo'lagini olib, yoqimli gazni sizni ortingizdan yurishi uchun foydalansangiz bo'ladi. Mana bu xonaning narigi tomoniga esa sakrab o'tish kerak. Lekin jarlikka tushib ketsa, vulqonga kuyib bo'ladi. Xullas, bir necha soniya o'tgandan so'ng quruq gaz gazlingga aylandi. Bu gazlingning birinchi ko'z ochishlari edi. Mana endi u yana birozgina kutish kerak, gazling yoqimli gazga aylanishi uchun. Mana endi u qor bo'lagining ortidan yuriydi. U gazlingni jarlik yoqasiga olib bora boshladi, chunki u manzilga borish kerak edi. Mana kerakli joyga keldi. Mana endi kutish kerak. Bir necha soniya o'tgandan so'ng gazling yoqimli gazga aylandi. U asta-sekinlik bilan yoqimli gazni itara boshladi, chunki u vulqonning ustidan o'tishi kerak edi. Mana endi u juda ham tezlik bilan yugura boshladi, chunki yoqimli gaz ortiga qaytishi mumkin. U yuqoriga chiqqandan so'ng yoqimli gazni ustiga sakradi, vulqon ustidan narigi tomonga o'tib olish uchun. U yerda sandiq bor edi va u tushundi nima qilishni. U sandiqni sindirish kerak, lekin unda yetarlicha vaqt yo'q. Keyin u yoqimli gazning ustiga o'tirib, orqaga qaytishni boshladi. Keyin u verstak tomonga yugura boshladi, hozirgi olgan buyumlardan foydalanish uchun. Bu buyumlardan egar yasash kerak. Mana endi u yoqimli gazning ustiga o'tirib, uni boshqara biladi. U yoqimli gazning ustiga egarni qo'ydi va unga minib oldi. U juda ham tez harakatlanyapti. Mana endi u chiqish yo'ldan birinchilardan bo'lib chiqishi kerak. Bu yerda esa G'aybulla nima qilishni bilmay o'tiribdi. Menimcha, u tiqilib qolgan shekilli. Bu xonadan chiqadigan yo'l yo'q, shuning uchun nima qilishni bilmay o'tiribdi. O'tkirvoyda ham shu ahvol. Lekin ularning ikkisi ham kechikdi. Lekin Jo'rabek ulardan aqlli chiqdi. U bir soniya ham vaqt yo'qotmasdan barcha buyumlarni qo'lga oldi. Xullas, u qumni muzning ostiga qo'yib, muzni sindirib suv ola boshladi. So'ngra esa u verstakning oldiga keldi. Tezda quruq gazni hosil qilib, uni suvga qo'ydi. Xullas, u juda ham katta afzalliklarni qo'lga kiritib, qolganlardan anchagina oldinda ketyapti. U qolib ketgan o'yinchilardan oldinda edi. Ikkita qolib ketgan o'yinchilarga qaraganda bu bosh qotirmani juda ham tez yechdi. U bilar edi, yoqimli gaz bilan birga uchsa, yuqoriga ko'tarilib devorning narigi tomonga o'tib olish kerakligini. U buni uddaladi va nihoyat u sirli xonada. Mana endi u zinalar orqali tepaga ko'tarilib, xonaga qarasa, u yerda to'rtta koridor va sandiq bor edi. Sandiqning ichida 6 ta blok bor edi, lekin u nima uchun bu yerga qo'yilganligini bilmas edi. Keyin u koridor orqalab yurib, bir belgiga ko'zi tushdi. U yerda yozilishicha, har bir qochgan o'yinchiga 1000 dollar berilar ekan. Demak, chiqish yo'li pastda. Jo'rabek pastga qaradi. U qamoqdan chiqish yo'lini ko'rdi. Mana nima uchun 6 ta blok kerakligini tushundi. Agar u xohlasa, mana bu eshiklarni to'sib qo'yishi mumkin. Qolgan o'yinchilar bu yerga o'tisha olmaydi va pulni o'ziga oladi. Agar uning o'rnida bo'lsangiz, siz ham shunday qilgan bo'lardingiz. Lekin Jo'rabek bunday qilmadi. U qamoqxonadan boshqa o'yinchilar bilan birga qochdi. Mana va nihoyat qamoqdan qochish rejasi o'z nihoyasiga yetdi.